Joriy yilning 29-may kuni xalq deputatlari Yangiobod tuman kengashining 6-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya ishida tuman kengashi deputatlari, tuman hokimining o'rinbosarlari, sektorlar, korxona, tashkilot va muassasa rahbarlari, shuningdek tashabbuskor loyiha egalari ishtirok etishdi. Sessiyani tuman hokimi Ikrom Matiyev olib bordi va mazkur sessiya ishida deputatlar tomonidan 3-ta masala ko'rib chiqildi. Sessiya kun tartibidagi birinchi masala yuzasidan tuman hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari Dilshod Mamadazimov so'zga chiqib, tumanda sanoat salohiyatini oshirish, mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishni ko'paytirish, shuningdek aholi bandligini ta'minlash uchun olib borilayotgan ishlar to'g'risida axborot berdi. Xususan Yangiobod tumanining sanoat salohiyatini oshirish maqsadida tuman aholisi va chegaradosh tumanlar aholisi ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda 50dan ortiq yangi loyiha takliflari ishlab chiqilib, tadbirkorlik subyektlariga taqdim etilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 19 martdagi koronavirus pandemiyasi va global inqiroz holatlarining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan inqirozga qarshi kurashish respublika komissiyasi tomonidan shu yilning 19-may kuni tadbirkorlik subyektlarini pandemiya davrida qo'llab-quvvatlash, ularni yo'l transporti va muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasi bilan ta'minlashga bag'ishlab o'tkazilgan yig'ilishda Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini Pastki Chaqir qishlog'idagi 5 gektar maydonda kichik zanoat zonasi qurish taklifi ma'qullandi. Bugungi kunga qadar 36 ta tadbirkorlar tomonidan 18.7 milliard so'mlik loyiha takliflari ishlab chiqildi. Loyihalar ijrosi bilan 311 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Loyihalar ijrosida yiliga 50 milliard so'mdan ziyod sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari istiqbolda tumanda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur qayta ishlash orqali tayyor oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Jumladan, Yangiobod Baxt agroklasterida yillik quvvati 5 ming tonnaga teng bo'lgan un ishlab chiqarish, Grappa mas'uliyati cheklangan jamiyatda uzumni qayta ishlash, Istiqlol bahori tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatda pomidor mahsulotlarini qayta ishlash kabi bir nechta loyihalarni amalga oshirilishi bilan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish ko'rsatkichlari bo'yicha ancha yuqori ko'rsatkichlarga erishiladi. Tumanda xizmatlar ko'rsatish hajmlarini oshirish maqsadida ham bir qancha amaliy ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunga qadar xizmat ko'rsatish yo'nalishlarida 10 ta, qiymati 21 milliard 550 million so'mlik loyihalar ishlab chiqilgan. Loyihalar ijrosi bilan 66 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Biz tuman hokimligi mas'ul xodimlari, iqtisodiy kompleks tashkilotlari va barcha mas'ullar yangi sanoat va xizmat ko'rsatish loyihalarini amalga oshirish, mavjud korxonalarni to'liq quvvatlashtirish choralarini ko'rmoqdamiz. Sanoat yo'nalishidagi xizmat ko'rsatish va barcha sohadagi tadbirkor subyektlarga yaqindan yordam berish bo'yicha tuman hokimligining alohida telegram botlarini ishga tushirdik kechadan boshlab. Unda sanoat loyihalari bo'yicha alohida portal, xizmat ko'rsatish loyihalari bo'yicha alohida portallar tashkil etildi. Tadbirkorlik subyektlari hozir ozod qilinyapti. Ularning kunlik muammolari Telegram kanalida yig'ib olinib, tegishli mas'ullar ishtirokida amalga oshirish choralari ko'riladi. Sessiya kun tartibidagi mazkur birinchi masala yuzasidan tuman hokimi o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo bo'lim boshlig'i Sarvar Po'latov ham so'zga chiqib, tumanda amalga oshirilayotgan investitsiya va hududiy loyihalar va buning natijasida yaratilayotgan ish o'rinlari haqida aytib o'tdi. Xususan Yangiobod tumanida iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish bo'yicha tasdiqlangan dasturga asosan 2020-2021 yillarda umumiy loyiha qiymati 247.9 milliard so'm, shundan 31.5 milliard so'm tijorat banklari kredit mablag'lari, 15 million dollar miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va 62.2 milliard so'm loyiha tashabbuskorlarining o'z mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi kutilayotgan loyihalar ijrosi bilan barcha ishlarda mingga yaqin ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. 2020 yil yakuni bilan hududiy loyihalar doirasida jami 23 ta loyihalarda 79.1 milliard so'mlik mablag'lar o'zlashtirilishi, hamda 20 ta loyihalar foydalanishga topshirilib, 364 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining koronavirus pandemiyasi davrida aholi, iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, mavjud resurslardan oqilona foydalanish, qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'yicha qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida umumiy loyiha qiymati 561 milliard so'mlik 94 ta yangi loyiha takliflari ishlab chiqildi.
Sessiya kun tartibidagi 2-chi masala yuzasidan tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari Tohirjon Turduqulov so'zga chiqdi va O'zbekiston Respublikasi prezidentining koronavirus pandemiyasi davrida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, mavjud resurslardan oqilona foydalanish, qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 2020 yil 1 maydagi qarori ijrosi yuzasidan tumanda amalga oshirilayotgan vazifalar haqida so'z yuritdi. Hozirgi kunda Yangiobod tumanida 5838 gektar qayta tiklanadigan va foydalanishga kiritiladigan yer maydonlari o'zlashtirilishi rejalashtirilgan. Shundan 500 gektar tutzor, 300 gektar sabzavot, 200 gektar moyli ekinlar, 1508 gektar bog'zor, 1000 gektar bug'doy, 1800 gektar uzumzor, 530 gektar ozuqa ekinlaridir. Ushbu yo'nalishlarda loyiha takliflarini ishlab chiqib, salohiyatli investorlarni jalb etish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Shuningdek, sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala O'zbekiston Respublikasi prezidentining respublika hududlarini qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga ixtisoslashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2020 yil 11 maydagi qaror ijrosi yuzasidan tuman hududida amalga oshiriladigan qishloq xo'jaligi loyihalari to'g'risida tushunchalar berildi. Xususan har bir hududning tuproq iqlim sharoitlari inobatga olinib, ixtisoslashtiriladigan yer maydonlarida bosqichma-bosqich yuqori hosilli va eksportbop qishloq xo'jaligi ekinlari bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida joylashtiriladi. Bunda ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida quyidagi hududlarda bog'dorchilik va uzumchilik korporatsiyalari joriy etiladi. Jumladan, Sobod qishloq fuqarolar yig'ini hududida 35 gektar uzumzor, 35 gektar gilos Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida 70 gektar uzumzor, Yangiobod shahar fuqarolar yig'ini hududida 70 gektar gilozor, Balanchaqir mahalla fuqarolar yig'ini hududida 140 gektar gilozor, Shodlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida 35 gektar gilozor, Sarmich mahalla fuqarolar yig'ini hududida 140 gektar gilozor, Xavoto qishloq fuqarolar yig'ini hududida 105 gektar uzumzor, O'jamushkent qishloq fuqarolar yig'ini hududida 35 gektar gilozorlar tashkil etiladi va ishlab chiqarish korporatsiyalari ochilib, 1 gektardan ishsiz yoshlarga bo'lib berilib, 665 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Mana bu parkat vaqtin to nasosgacha bo'lgan. Bu O'jamushkent bo'z ziyoratgohdan Toshkent chegarasidan o'tgandan ziyoratgohga bo'lgan bo'yin. Bu Sarmishli yo'lidan to nasosgacha bo'lgan. Bog' bo'ladi. Sarmishda tushib kelishda kun chiqish betida bog'zor bo'ladi. Bog'lar bo'yicha. Uni ustida 3-chi ravotining yo'lini ustida agrometis degan tashkilotimiz kelib o'tiribdilar. Unchimiz uzum qiladilar. Bu mana o'zimizda 600 gektar ko'rchadan o'tgan yeri uzumzor bo'ladi. 1000 gektar. Qo'shqanda Hozir yaxshi uzumzor barpo qilyapti. Biroq garni mana bu uzumchilik bo'yicha ketyapti. Uzumchilikka ajratgan yerdamiz. Hozirgi kunda ish olib borilyapti. Sessiya kun tartibidagi masalalar xalq deputatlari Yangiobod tuman kengashiga saylangan deputatlar tomonidan ko'rib chiqilib, ular tomonidan tegishli taklif va fikrlar bildirib o'tildi. Sessiya davomida Yangiobod tumanida qishloq xo'jaligi va sanoat loyihalarini amalga oshirish istagida bo'lgan tashabbuskor tadbirkorlarga ham so'z berilib, ular ishtirokchilarni o'z loyihalari bilan birma-bir tanishtirib o'tdilar. Jumladan Yangiobod tumani Sarmich mahalla fuqarolar yig'ini hududida Sarmich Foods mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan uzumzor va bog' barpo etish, Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida Savod Foods mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan zamonaviy issiqxona kompleksi tashkil etish loyihalari to'g'risida batafsil aytib o'tildi. Bundan tashqari Yangiobod tumani Balanchaqir soy suvdan foydalanuvchilar uyushmasi hududida Agromix mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 2020-2021 yillarda 1000 gektar maydonda barpo etiladigan loyiha qiymati 17 milliard so'm bo'lgan uzum yetishtirish va qayta ishlash loyihasi. Balanchaqir Grapi Service mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 2020-2021 yillarda amalga oshiriladigan loyiha qiymati yiliga 8000 tonna, eksport hajmi 1 million dollar bo'lgan uzumzor
shaharlar barpo etish loyihasi. Yangiobod shahar fuqarolar yig'ini hududida Istiqlol bahori tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan amalga oshiriladigan pomidor yetishtirish, saqlash va qayta ishlash loyihasi. Shuningdek, tadbirkorlar tomonidan tuman hududida parrandachilik, chorvachilik va bog'dorchilik yo'nalishlarida faoliyat olib borishi ko'zda tutilgan bir nechta loyihalar to'g'risida tanishtirib o'tildi. O'z tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish istagida tumanga tashrif buyurgan xorijiy tadbirkorlar ham tadbirda so'z oldilar va tumanning barcha tadbirkorlik yo'nalishlari uchun qulay bo'lgan iqlim sharoitlari, O'zbekistonda tadbirkorlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar haqida so'z yuritib, o'z mamnunliklarini yashirishmadi hamda tuman rivoji uchun har qanday hamkorlik ishlariga tayyor ekanliklarini bildirdi. برنامه خوب باشن، بین چنی کنیم با ما ما در بخش پیش برد از این کارهایی که شما پیش در میکنیم همکاری میکنیم مثلا برانت تدبر کارلردن داره اگر همکارلیک نیتی بوسه من همه مراجعه کسیلر من برگلیک در گرگنه چطور کورو چطور اگر رازم تابسم همکارلیک کلشکه من رازم هم taklif etilayotgan loyihalar sessiya ishtirokchilari tomonidan iliq qarshi olinib, tumanning istiqboli yo'lidagi umid va ishonchlari yana bir karra ortdi desak adashmagan bo'lamiz. Tuman hokimi Ikrom Matiyev ham mazkur tashabbuskor loyiha egalariga ishonch bildirib, Yangiobodning yanada obod bo'lishga hissa qo'shish istagida bo'lgan barcha mahalliy va xorijiy tadbirkorlarni har doim qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini yana bir bor ta'kidlab o'tdi. Shundan so'ng sessiya kun tartibidagi masalalar yuzasidan sessiya qarori deputatlar tomonidan muhokama qilinib, bir ovozdan ma'qullandi va xalq deputatlar Yangiobod tuman kengashining 6-sessiyasi o'z ishini yakunladi.